Assalomu alaykum. Namangan uylar kanalimizning qadrli obunachilari, qadrdonlar. Mana bugun sizlarga Namangan shahar go'zal dahasida Lagma House shundoq ro'parasida joylashgan 9 qavatli ko'p kvartirali xonadonlardan biri, ya'ni 6-chi qavatda joylashgan 3 xonali kvartiraning obzorini beramiz. Demak, qadrdonlar, qiziqqan hojakalarim, aylanib tomosha qilamiz va kerakli ma'lumotlarga yo'l-yo'lakay ega bo'lib boramiz. Sizlarga ta'minlanayotgan 3 xonali kvartiramiz bo'yaptimi? Albatta yaxshi mumkin. Ko'rdirganingizdek, ta'mir holatlari yaxshi holatda, yashashga tayyor. Hojatxona hammomlari alohida. Kommunal tarmoqlarga to'xtaladigan bo'lsak, gaz, suv, svet, kanalizatsiyadan umuman muammo yo'q. Barcha tarmoqlar o'z o'rnida shakllantirilgan. Lift ham yangi o'rnatildi, tez orada umumiy faoliyatga tushadi. Demak, qadrdonlar, ushbu kvartiraga qiziqqanlar bo'lsa, bemalol ana qo'limizdagi telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib, uy egalaridan bog'lanib, kelishilgan narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Qadrdonlar, sizlarni doimgidek Namangan videolarda kutib qolamiz.